Hammaga salom, Abron Dilis kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan biz Ester Cup yangi turnir qo'shilibdi. Bunda bizga Messi, Ronaldo, Di Maria, Vidal, Modric yoki Vardilar tushishi mumkin. Kuchli o'yinchilardan. Qani, ko'p gapirmasdan videoni boshladik. Tarkib tuzishni. Taktik sxema 5-3-2 taktik sxemasini tanlaymiz. Xo'p, bizga Modric tushmoqda. Video ko'ramiz, qani kim bo'larkan Modric o'rniga. Xo'p, mana video ko'rdik. Bizga Cristiano Ronaldo. Albatta Ronaldoni olamiz. Darvozabon. Yaxshi darvozabon yo'q. Mayli, realchilar bo'lsa lak bosib qo'yasizlar. Lunin. Himoyachi va omadimiz hammasi Ronaldoga ketib qoldi shekilli. Luke Shawni olamiz, mayli. Qanotga Marquinhos olamiz, iloji yo'q boshqa. Bundan boshqa variant ham yo'q. Militao. Formasi tushgan bo'lsa ham va nihoyat yaxshiroq himoyachi Bastoni. Vau. Lorenteni olaymi yo Valverdeni? Hoziroq kommentariyaga yozib qo'yinglar. Lorente bilasizlar, Atletico Madridda o'ynaydi. Atletico Madriddan oldin qaysi jamoada o'ynagan? Kommentariyaga albatta yozib ketinglar. Biz albatta men Valverdeni tanlayman. Sababi reytingi ham baland, o'yini ham kuchli. Xo'p, Zaire Emery yoki Rabiot? Rabiot olamiz. Ha, aytgancha videoga like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Telegram kanaliga o'tib qo'yinglar. Telegram kanali silkasi описаниеda bo'ladi. Soboslay. Juda ham yaxshi ketmoqda hozircha. Bitta chap qanot himoyasi azizlar. Вообще ikkita Ronaldo o'ynaymiz. Bunaqasi bo'lmagan. Uncha-muncha odamda bunaqa ikkita Ronaldo tushishi qiyin. Shesni darvozabon tushmadi. Yana video ko'rib olamiz hozir. Mana video ham ko'rdik. Costa tushdi, yomon emas. Kukurella va bizga aynan chap qanot himoyachisi kerak edi. Va har doimgidek o'zimizni ofitsialniy duo ozgina o'zgartirish kiritdik. Agar shu videoni ko'rib turib like bosib obuna bo'lib qo'ygan bo'lsanglar, akkauntinglar вообще dilisidagi eng chotka akkaunt bo'lib ketsin. Like bosmasanglar mayli, keyingi safar like bosasizlar degan umiddamiz. Xo'p, bu yerda Baldeni olganimiz yaxshiroq, chunki chap qanotda zaxiradan tushgani bitta o'yinchi kerak. Xo'p, bu yerda Pedroni olamiz. Yarim himoyachilarimiz bor bizni. Kunyani olamiz. Hozircha tarkibimiz вообще zo'r ketmoqda. Due albatta. Pavlidis. Pavlidis qaysi jamoada o'ynashini manimcha hech kim bilmaydi. Videoni ko'rib turganlardan. Faqat futbolni, haqiqiy futbolni ishqibozlar biladi. Menga ko'proq baribir Dibala yoqadi. Chunki baribir o'yini kuchli o'yinchi bo'lgan. Xo'p, tarkibimiz manimcha hozir ko'ramiz. Qanaqa tarkib chiqadi tarkibimizdan. Ikkita Ronaldo tushdi, ko'rishinglar mumkin. Bunaqasi kamdan kam. Kukurellani o'ng qanotga qo'yamiz. Yarim himoyada Valverde, Rabiot, Soboslay. Videoga baho berib ketinglar. 1dan 10gacha sistemada manimcha bu ikkita Ronaldo tushgani uchun ham 10 bersanglar bo'laveradi. Xo'p, mana shu tarkibda o'ynaymiz. Zaxiradan tushadigan o'yinchilar yomon emas. Telegram kanaliga o'tib qo'yinglar. Telegram kanalida yaqinda akkaunt konkursga qo'yiladi. Qaysi akkaunt desanglar, o'zim akkauntim mana. Mana shu akkaunt konkursga qo'yiladi. Mana Viniciusni ko'rishinglar mumkin. 6ta 100. Mbappe 6ta 100. Ancha yaxshi full bo'lishi mumkin bo'lgan akkaunt. O'yinchilar yaxshi. Shu bilan bugungi Dream Draft turnirga o'xshagan ES Cup'imizdagi Dream Draft tarkibimiz o'z nihoyasiga yetdi. Tarkibni ko'rishlar mumkin. Shu bilan videomiz tugadi. Hammaga rahmat.